بابا ببین کجا ولم، ماما بردین دافه دلم وسط این بلبشو. Shukurjon, o'ynayverasizmi? Ofisga bitta konditsioner o'rnating undan ko'ra. Pulim yo'q-ku. Ishonch mikrorayondagi filialiga boraylik, pul bo'lishi shart emas. A, yo'q. E. Ha. A, yuring unda. Qarang, Shukurjon, faqatgina 3 kun, 13, 14, 15 iyul kunlari ishonchda super aksiya. E, to'xtang, ozgina sabr qilsak, shanba keladi. Shanba bozordan arzoniga ishlatilgan bo'lsa, olaverardik. Eskilarda bitta naql bor, bilasizmi? Eski tuzatib esing ketar. Undan ko'ra ayni shu kunlari 12 talik invertor konditsionerlarni 3 190 000 so'mdan qulay narxda xarid qilasiz. Ha, unda tanlashga yordam beringchi. Yuring. Menga yoqqan tomoni arzonligi u yoqda tursin, texnikaga rasmiy dilerlar tomonidan 10 yil kafolat berishar ekan. Endi ham kelib bormasangiz bo'lmaydi-da. O, Dilfuza, mana shu konditsioner oldim. Ofisga qaytaga o'rnatamiz. Nima qilib ko'tarib yuribsiz? Joyiga qo'ying. O'zlarida yetkazib berish va o'rnatish xizmatigacha ham bor-ku. I ha, e, bolalar, mana uni yuklang unda. 4-mikrorayonda joylashgan ishonchli.